Beldagi kuchli og'riqlar, harakatning cheklovi, o'tirish-turishdagi qiyinchiliklar bilan kelgan ukamiz bizda 8 kun muolaja oldilar. U yog'ini o'zlaridan eshitamiz. Men skelet klinikasiga keldim, bel og'rig'i bilan. O'tirsam turolmay, tursam o'tirolmay, oldin ham keluvdilar. Bizda ham grija narsa bor edi. Egilolmay, o'tirolmay, o'tiruvdilar. O'tirsalar turolmay. Menda ham shu ahvol bo'ldi. Yurolmadim, turolmadim. Emeylab yurdim. Keyin kelib 8 kun lecheniya qildim. 5-kunning o'zi rezultat ko'rib, 3-kunning o'zi rezultat ko'rib yurdim. 5-kun profilaktika qildim. Xudoga shukr, hozir yaxshi yuraman. Holatlaringiz yaxshimi hozir? Yaxshi. O'tirib turishlaringiz? O'tirib turolman, egilolman bemalol. Tezroq yuraman, yurishga ham qiynalyapti. Siz va sizning yaqinlaringizda bel va oyoqda kuchli og'riqlar kuzatilmoqdami? Unda skelet jamoasi sizlarga yordam berishga tayyor. Videoda ko'rsatilgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling, kommentariyga plus belgisini qoldiring, like bilan podpiska unutmaysiz.